Mana bu mani birinchi ish boshlagan vaqtimdagi to'yxonam, ya'ni uyimda turgan qo'ra. Bu qo'ra haqida juda ko'p yaxshi fikrlar bildirishgan. Vaqtida men bu qo'rani ijtimoiy tarmoqlarda qo'ygandim. Ko'rganlar yoqqan, ko'pchilik chiroyli ekan, ajoyib ekan deb turib maqtashgandi. Alhamdulillah bu qo'rada ancha vaqt qo'y boqdim. Keyin ishimiz kengayganligi munosabati bilan bu qo'rada qo'y boqishni to'xtatib qo'yganman. Hozir mana ko'rib turganinglardek bo'sh turibdi. Endi tursa turaveradi. Nima deydi, o'zbekda bir gap borki, tursa ziyon qilmaydi, mulk deydi, lekin men boshqacha fikrladim. Ya'ni agarda kimda kim mana shundan foydalanish niyati bo'ladigan bo'lsa, mana bugundan e'lon qilaman, bu qo'ra sotiladi.